10 000 dollar bilan boraman oldinga, bir kecha qolaman, qaytaman. Да. Полностью ko'rishganimizni hammasini insonlar ham ko'rishi kerak. Ko'rish kerak. Bular hammasi. Секретный kanalingga tashlaysan hammasini. Arziydimi, jigarlar, 10 000 dollarga bormoqchiman oldiga. Nima deysizlar? Go desanglar boraman. Полный narsalarni Telegramga tashlayman. Kayf qilib ko'rasizlar. Akalar, 3 gol. Bu hayotda yeb yurgan yasamasini men реальный borib urib kelaman o'zim. 3 gol. Bugun keling xohlasangiz. Ya, bugun Ertaga emas, bilet ol, bugun yana emas. Ertaga har kuni bilet uchadi. Личка da gaplashamiz, Har kuni uchadi. Личка da gaplashamiz. Kunini kelishamiz. Biletni olaman, senga tashlayman. Aeroportdan kutib olasan. Qo'lingga shunday borgandan tushgandan 10 000 dollar beriladi. Да, aeroportda kutib olaman, Mersimda гостиница ga olib boraman o'zim. Xo'p, akajon, siz nima deysiz shu jannatda? Moskvada, Moskva Cityda ko'rishamiz. San Moskvaga kelasan, man ham Moskvada uchaman. Личка dan senga man hozir yozaman. Menga anaving tashla, Telegramingni. WhatsAppmi, Telegramingni. Xo'p, bo'ladi. Ana shu ro'molga boylab itaraman. Qarab tur.